salom dahshat armiyasi dagistanda habib nurmugamedovni otasi abdulmanab nurmugamedov tug'ilgan qishloq rasman uni nomiga manabqala deb qo'yildi albatta bundan shaxsan man juda ham xursandman siz ham xursand bo'lsangiz bitta dahshat layk bosing qani qancha ekanimizni ko'ramiz haqiqatdan ham juda ham zo'r odam edi va o'n sakkizta chempionni dunyoga yetishtirib chiqargan bu haqida nima deb o'ylaysiz bundan tashqari ufcikki yuz to'qson beshga vazn tashlash bo'lib o'tdi hamma vaznda va hamma yaxshi ko'rindi va do'stliz oxirgi nigohlar jangiga ham e'tibor berishingizni xohlagan bo'lardim perera va rjia bir biriga qa qarashmoqda ikkisi ham haqiqiy jangchilar va bu qarashlarda juda ham katta narsa bor bu haqida ham fikringizni bildiring do'stlar anchadan beri mma xabarlari bo'lmagandi shu sababdan bu videoda eng oxirgi xabarlar haqida gaplashamiz va sizni jastin geyge va dastin pare intervyusi kutmoqda shu sababdan bitta dahshat laykni hoziroq bosing har bir layk bu intervyularni chiqishini tezlashtiradi hammanlgaa konor makgregor murabbiy jon komana konor qachon qaytishi haqida gapirib berdi biz hali ham sanani olmadik ammo keyingi yil birinchi yarmida albatta konor qaytadi konor jang qilmoqchi agar unga shu shanbaga jang taklif qilishganda albatta u qabul qilgan bo'lardi agar bu ufc uch yuz bo'lsa bu juda ham zo'r g'oya biz u yerga qaytib ish qilmoqchimiz va bir jang o'tkazamiz deb aytib o'tdi makgregor murabbiy jon kavana do'stlar ko'pchilik konor makgregor qaytishga ishonmayapti ammo usadaga qayta hamma ishni to'g'ri qilmoqda manimcha qaytishi vaqt masalasi bu haqida do'stlar nima deb o'ylaysiz hamza chimayev ham intervyu berdi va bunday qiyin jang ko'rsatgani sababini aytib o'tdi barmog'im chiqib ketgandi bundan tashqari infeksiya bo'lgandi va svyaskalarga ham shikast yetgandi hozir manda hammasi yaxshi ammo baribir ham ko'rsatishim kerak qaysi payt travma oldim birinchi raund oxirida og'riqni his qildim man barmog'im bilan uni boshiga tushdim deb o'yladim raund oxirida o'zimga kelganimda qo'lim og'rishni boshladi dana vaytdan jangdan keyin uzr so'radim ya'ni uzr man uni finish qilmoqchi edim ammo bu narsa o'xshamadi deb aytdim unga shou olmadim deb aytdim u nima demoqhi bu yaxshi jang edi deb va mani g'alaba bilan tabriklaydi strikland bilan kurashish oson ammo u yaxshi turadi man uni albatta ushlay olaman agar u yana tursa man yana yiqitaman man sakson to'rt kilogrammda jang qilsam umuman charchamayman buni hamma biladi biz strikland bilan zalda shug'ullanganimizda man uni kardiom bilan yo'q qilgandim deb aytib o'tdi hamza chimayv do'stlaraimcha hamzad aynan shu travmalar uchun fga ozgincha vaqt bermoqda va haqiqatdan ham endilikda striklandga dublini berishmoqda va bundan tashqari biz endilikda hamzad chimayev nima sababdan jangni bunday zo'rk olmagani haqida albatta uni o'zidan sababni eshit do'stlar bu narsaga o'zingizni fikringizni bildiring Alex Pereira proas haqida shunday gaplarni aytib o'tdi proxaska kuchli uni oldindan o'qib bo'lmaydi Men kikboksingda topgan hamma narsamni ishlatmoqchiman glover eji bilan jangi qiyin bo'lgandi Teixeira to'xtatishdan oldin g'olib bo'layotgandi Chunki gloverdan g'alabaga kerak bo'lgan narsani na o'zimga oldim Men bu ishni qila olaman hattoki gloveri jangini qarasak ham hamma bizni jangimizni kutmoqda muxlislar biletlarni qaytarmadilar ya'ni jons va mechi jangi bekor bo'lgandan keyin deb aytib o'tdi Alex Pereira. do'stlar haqiqatan ham bu jang juda ham qiziq shaxsan menga albatta jons va mechi jangi bilan bitta torda turgan bo'lardi chunki bu ikki haqiqiy jangchini jangini ko'rish manimcha bu hamma mma muxlislariga qiziq siz bunga qo'shilasizmi yoki yo'qmi pastda fikringizni o'qiyman genri sihuda bo'lsa bu paytda Alex pererani kamchiligini topdi Alex pererani kamchiligi bu na himoya ufc yaxshi ishni qildilar ya'ni uni chempionligigi va ya, yaxshi jangchilarni berdilar ammo u takedown na himoyasi shubha ostida bu jangda bu katta ahamiyatga ega bo'lishi mumkin aynan shu yerda prokaska g'olib bo'ladi deb o'ylayman erjida kurashi bor ammo Alex bilan kurashmaydi irji shou ko'rsatmoqchi bo'ladi va haqiqatan ham oyoqlar bilan qo'llar bilan urib keyinchalik takedown qilishi mumkin shu sababdan Pereira'da katta muammolar bo'lishi mumkin deb bo aytib o'tdi genri sihuda ham shunga hurmat qilaman manimcha u rostdan ham kurashni ishlatmaydi va stoykada stoykadashou qilishga harakat qiladi press konferensiyada ham xuddi shunday gapni aytgandi va biz haqiqiy yaqin qonli jangni ko'ramiz do'stlar bunga o'zingizni fikringizni bildiring gei xuddi gaplarga qo'shilasizmi yoki yo'qmi do'stlar aynan shu videoda etkazmoqchi bo'lgan xabarlar shua di yoqqan bo'ls lykbosinla yang bo'lsanglar kanalimizga obuna bo'linglar mingta dahshatlayk yig'ilishi bilan dastin pare va jastin ge intervyusini chiqaraman hammanglarga rahmat